Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum aziz obunachilarim. Sizlar bilan kamina Jasurbek Jabbarov. 2021 yil 30-may haftaning dushanba kuni. Umur tuman don qabul qilish tashkilot Zagarzina. Bulunurga qarab ichkarida kirib ketish yo'q. O'ng qo'l tomonda UIC ko'chasi, chap qo'l tomonda bulunurga kirish periest. Tamam. Biz Tashkentskiy trassaga olib chiqadigan yo'ldan ketyapmiz. Hala bu ko'chaning nomi nima edi? İftihar ko'chasi. Oldingi eski nomi nima? Aziz obunachilarim. Eski pravda haqiqat ko'chasidan ketyapmiz. Hozir nomi iftixor ekan, iftixor deb nomlanadi. Bu ko'chadan Bulung'ur tuman Amir Hamza masjidiga borsa ham bo'ladi. O'ng qo'l tomondan Tashkentskiy trassaga ham chiqsa bo'ladi. Non tushib qopti azizlar, bir chekkaga olib qo'yamiz. Iftixor ko'chasi, eski pravda, haqiqat ko'chasi mana bu yer. Bu ko'cha, tutash ko'cha, Komsomolskiy ko'chasi. Komsomolskiy. Undan keyingisi Oktyabrskiy. Va undan keyingisi Gagarin ko'cha. Va yo'llarimiz asfalt qilingan. Uylarni oldi trotuar. Chiroyli, hamma yoq obod. O'zgarishlar ko'p, uylar, imoratlar kundan kunga chiroylashib boryapti. Endi hamma o'zining sharoitidan kelib chiqqan hollar o'zgarishlar qilib yotibdi. Musofir yurtda yurgan yurtdoshlar ham shaharlarim, ham yurtlarim. Barchalaringizni Alloh o'z panohida asrasin. Halol mehnat, halol peshona teri bilan topayotgan pullaringizda Alloh taolo xayrli, saodatli ishlarga ishlatishliklaringizni nasib qilsin. O'zbekistonimizga, jonajon O'zbekistonimizga, vatanimizga, yaqinlaringiz, oilalaringiz bag'riga sog'-salomat. Esenimden kayıt kengizler tolup taşıp yakışık köp barakatlı pullar işlep giden kaldı. Bana bu Oktyabrskiy köçe Komsomolskiy köçe renk köçe. Yani adamlar köçe azasan köçenin üstüde joylaşkan üyler. Ko'cha tomondan iloji boricha shu magazin do'koni, bu narsa, kafe, shunaqa narsalar, salon ochish uchun harakat qilib imoratlarni o'zgartirib ko'cha tarafdan xonalar ochyapti. Ammo sharoitidan kelib chiqqan holda albatta. Kimdir o'zi ishlatadi, kimdir arendaga beradi. Har arendaga bersa ham ijara haqqini o'zgan harnada qo'shimcha daromad kelib turadi. Xudo xohlasa. Yo'llarimiz asfalt, gap yo'q. Asosiy yo'llarimiz bu. Endi ichki yo'llar, ichki yo'llar boshqa masala endi. Ichki yo'llar, ichki yo'llar. Bulung'ur tumani ichki yo'llar ko'plari, misol uchun asfalt bo'lgan ko'plari yo'q bo'lmagan. Ko'plariga daje mamlaqa tosh yotqizilmagan, shunday tuproq bo'lyapti. Hmm.
Asta sekin mana. Muzdek mahallasiga qarashli bo'lgan. Masjidga olib boruvchi ko'cha. Bu tarafda Xayrobod nomli qabriston ham joylashgan. Mana Gagarin ko'cha. Gagarin ko'cha. Mana kimdir uyini buzibdi. Pastki ichki podval bilan ko'tarmoqchi ekan, ko'rinib turibdi. Tashqaridan qurilish bo'lyapti. Zarda o'zgarishlar ko'p. Mana. Menimcha kami yoki ikki tashka yoki uch tashka zdaniya qursa kerak. Inshaalloh niyatlariga yetsin. Asta sekin mana bizlar Zagorzhenniy ko'chasidan eski Pravda haqiqat ko'chasidan Tashkentskiy trassaga yaqinlashmoqdamiz azizlar. Aziz obunachilarim, video yoqsa videoga bittadan like bosib, kommentariya qoldiringizlar, o'z fikr mulohazalaringizni yozib qoldiringizlar. Azizlar, manchadan beri video ola olmadim, chunki video olishga vaqtim bo'lmadi, o'zimda shaxsiy ishlarim tufayli. Mana bu taraf Samarqand tarafga qarab ketish yo'li. Yelkan savdo majmuasi joylashgan. Mazkur planda ko'rsataman. Yelkan savdo majmuasi uning yonida bo'lgan tuman. Raygas gaz ta'minot unitlari korxonasi joylashgan. Yelkandan keyin Sviyaz joylashgan. Sen tarafdan keyin bitta ikki tashka dom bor chiqishli. Undan keyin Karvon kafesi, undan keyin Orom kafesi bor. И дальше он кол тарафка карап, очан юлга сапус тарафка бургуш бор, тоурга кетсе Самарканд. Аз орнашта. Тоголарымыз жайлашты. Аз орнашларым видео яккан болса, видеога биттадан лайк басып, videoga kommentariya qoldirishni esdan chiqarmangizlar. Qimmatli vaqtingiz va e'tiboringiz uchun rahmat aziz obunachilar.